Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan mana shunaqa ajoyib yumshoqgina mayin blinchiklar tayyorlaymiz. Demak, boshladik. Birinchi idishimizga ikkita tuxumimizni chaqib sovolamiz. Tabga ko'ra shakar solamiz. Men 4 osh qoshiq solaman. Yaxshilab aralashtirib olamiz. O'simlik yog'i. Ozroq soda. Tuz solamiz. Endi 400 ml iliq sutimizni solamiz. Sutimiz iliq bo'lishi kerak. Endi elakdan 100 gram unimizni o'tkazib olamiz. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Mana shunaqa quyuqlikda bo'lishi kerak. Juda ham quyuq bo'lib kutmaslik kerak. Endi buni 5-10 minutga tindirgan qilib qo'yamiz. Mana tindi. Aralashtirib yuborib, pishirishni boshlaymiz. Har bir blinchigimizni pishirishda skorodkamizni qizdirib, yog'lab pishirishimiz kerak bo'ladi. Mana blinchiklarimizni ham ikki tomonini qizartirib oldik. Endi hamma blinchiklarimizni mana shu tarzda pishirib olamiz. Mana blinchiklarimiz hammasini pishirib oldik. Juda ham chiroyli, ajoyib chiqdi. Mana blinchiklarimiz juda ham ajoyib, juda ham yumshoq. Juda ham mayin. Sizlarga ham shunday blinchiklarni tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Videoyim yoqqan bo'lsa like bosing, kanalimga a'zo bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.